Ular qani? Savolga javob ber. Borliq islohotga muhtoj edi. Ish bitgach toshlardan hech bir naf qolmadi. Ular faqat ig'vo qo'zg'ardi. Trionlarni o'ldirding. Minnatdor bo'lishingiz kerak. Toshlar qani? Yo'q qildim. Mayda zarralarga parchaladim. Ulardan 2 kun avval foydalandim. Men ularni o'zini yo'q qilishi uchun ishlatdim. O'zim ham arang tirik qoldim. Ammo ish bajarildi. Hamisha shunday bo'ladi. Men yengilmasman. Bu yerni tintuv qilish kerak, u aldayotgan bo'lishi mumkin. Otamni turlicha sifatlash mumkin. Ammo u yolg'on so'zlamaydi. Rahmat qizim. Balki senga nisbatan qattiq qo'llik qilgandirman. Nima? Nima qilding? Kallasini oldim.